Bu dünyada biror kami kostum yo'qdir. Sizdek mening sadoqatli do'stim yo'qdir. Duoingiz asrar meni ko'nglim to'qdir. Boringizga shukr deyman otajonim. Siz bor sabab bu hayotda baxtim topdim. El ichinda xizmat qilib taxtim topdim. Gar qiynalsam yoningizga darrov chopdim. Madadkorim, madadkorim o'zingizdir otajonim. O'z yo'limni topdim tutib qo'lingizdan. Yurdim doim siz ko'rsatgan yo'lingizdan. Bugun xabar ololmadim holingizdan. Shodlik to'la ummonimsiz otajonim. El ichinda obro' topdim. Bek bo'ldim. Olqish oldim, ustozlarimdek bo'ldim. Siz bor sabab baxtu quvonchga to'ldim. Boshimdagi tojimdirsiz otajonim. Savdo kitoblar do'konining muxlislari, obunachilari, biz siz bilan mana shunday yaxshi kunda ko'rishib turganimizdan, efir orqali muloqotda bo'layotganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun Yog'orxo'ja qishlog'ida istiqomat qiluvchi Hamdulla akamizni tavallud ayyomlari bilan farzandlari Shohruxjon, Farruxjon, Ilhomjon hamda Rossiyada xizmat safarlarida yurgan Masariddinjon o'g'illari nomidan Yakkayu yolg'iz qizlari Bahoraxon nomidan tabriklash bois xonadonlarga tashrif buyuryapmiz. Ularni bugun chiroyli guldastalar bilan, qolaversa yana bir ajoyib sovg'alar bilan xursand qilish niyatidamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Nasib etsa bugungi tabrikimiz juda ham o'zgacha bo'ladi. Assalomu alaykum. Bugun Fayzi darxonaga har qadam ranjida aylagan Kadirli mehmonjonlar, mezbonjonlar, sizlar bilan shunday farahbaxsh bir oqshomda ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Yuzlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Jamoasini xonadoningizga tashrif buyurishimizdan maqsad Hamdulla akamizni tavallud ayyomlari bilan qutlash bois xonadonlarga tashrif buyurdik. Agar imkoniyati bo'lsa, gulduroz qarsaklaringiz ostida davramiz markazga taklif qilib qolamiz. Albatta Bashoratxon bilan birgalikda marhamat. Ostonamni xatlab kira olmaydi g'am. Ko'nglimni yenga olmas alamlar turli. Siz bor, ko'zlarimni yo'qlamaydi nam. Dada yoningizda bo'lmoq huzurli. Oqlarga almashib sochingiz rangi sizni charchatibdi yillarning jangi. Hikmatlar olaman yangidan yangi. Dada yoningizda bo'lmoq huzurli. Muborak bo'lsin. Alloh bergan umrni qo'sha qarishlik baxti bilan farzandlarni, nabiralarni baxti kamolini o'tkazishlik bilan umr guzaronlik qilish sizga nasib aylasin. Yana bir bora shukronalik kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugun biz sizni farzandlaringiz Shohruxjon, Farruxjon, Ilhomjon xizmat safarlarida yurgan Masariddinjon hamda yakkayu yolg'iz qizingiz Bahoraxon nomidan biz sizni izlab keldik. Ularni mehri bilan sizni yo'qlab keldik. Shukronalik kunlaringiz muborak bo'lsin. Qo'sha qaringlar, yaxshi kunlaringiz ana shunday juft-juft bilan bo'laversin.
Bugün biz farzandlaringiz bilan muloqot qilar ekanmiz. Biz otangizni yaxshi tanimasak, ularga qanday ta'rif beramiz deganimizda otamiz boshimizdagi tojimiz. Davlatimiz, savlatimiz. Otajonim bizni kichikligimizdan tarbiyalab kamolga yetkizdilar. Otam qattiq non tishladilar. Bolam yumshoq non yesin deb. Otam qattiq ishladilar. Bolam fayzli yashasin deb. Buni kuni qarib qolsam qo'llarimdan ushlasin deb. Otam onam bilan birgalikda umr guzaralik qilib o'zlari yemay bizni yedirdilar. O'zlari kiymay bizni kiyintirdilar. Farzandlarim do'st diyorlardan kam bo'lmasin dedilar. Barchamizni uyli, joyli, kasbli, hunarli qildilar. Otam mehnatda qo'llari qadoq bo'lgan. Biz otamizni, onamizni juda-juda yaxshi ko'ramiz. Chunki ular bizga hayotda to'g'ri tarbiya berib, hayot saboqlarini o'rgatgan inson. Otajonim, onajonim bilan qo'shiq qarasizlar. Nasib etsin, kelgusi shukronalik kunlarida umra safarlarga chiptalar olib, nasib etsa otamni hoji ota, onamizni hoji ona qilib elga ehson dasturxonlarni yozish niyatimiz bor dedilar. Ana bu chiroyli qarsaklar sizlar uchun. Bugun shukrona xonim ham tavallud ayyomlari nasib etsin qizimiz ham o'nib o'sib bobosiga, buvisiga, dadajonu ayajonlarga chiroyli xizmat qiladigan yaxshi go'shangalarga kelin bo'ladigan qiz bo'lsinlar deya niyat qilamiz. Bugun farzandlaringiz gullardan da go'zal insonimiz, onamizga, toji davlatimiz, otajonimizga deya dunyodagi eng chiroyli gullardan saralab guldastalar tayyorlab kelganlar. Marhamat, ana shu guldiroz qarsaklaringiz ostida guldastalarini taqdim etishlariga ijozat beramiz. Shukronaxonga atalgan sovg'alar, bobolariga, buvilariga atalgan sovg'alar. Shukronalik kunlaringiz muborak bo'lsin. Baxtli, saodatli, davlar muborak bo'lsin. Hamdlarga bashoratxon, baxtlisiz. Ayol uchun baxt nima? Ayolni boshidan chakka o'tmaydigan tomi bo'lsa, o'zini o't qalaydigan o'chog'i bo'lsa,
kaftikkina mehrni unga ilinib eshigidan kirib keladigan vafodor yori bo'lsa-yu, o'g'ildir, qizdir, yoqasiga chirmashib turguvchi farzandi bo'lsa, ayolni vujudini to'ldirib, tindirib turadigan baxt ana shu. Bugun baxtlisiz. Bashorat xonim qo'llariga dastyor bo'ladigan qizlari, kelinlari bo'lsa, Hamdil akamizni bellariga mador bo'ladigan farzandlari, o'g'lonlari bor. Bugungi baxtli kunlar bilan qutlab turgan o'g'lonlaringiz, biz otamizni, onamizni juda-juda yaxshi ko'ramiz. Lekin buni har kuni ham o'zlariga izhor qila olmaymiz. Otamiz, onamiz biz uchun dunyodagi eng bebaho inson. Bugun otamni, onamni xursand qilamiz deya xizmat safarlarida yurgan ukamiz ham allaqachon o'zlarini tabriklarini yo'llab qo'ydilar. Bugun xizmat safarlarida yurgan farzandlaringiz uchun hamma narsa bisyor. Faqat ularni sog'inch azobi qiynaydi. Ular sizlarni yurishlaringizni, turishlaringizni, kulishlaringizni, ayniqsa duolaringizni onajonlari yopgan tandirdan uzilgan yangi nonlarni juda-juda sog'inganlar. Keling, bugun barcha farzandlaringizni, o'g'illaringizni, kelinlaringizni, Bahoraxon bilan kuyovingizni qo'llaringizni ochib duo qilasiz degan niyatdamiz. Hadis sharifda aytilishicha, ota-onani chin qadrdan qilgan duosi hattoki taqdirni o'zgartirishga qodir ekan. Keling, shunday ekan, bugun qo'llaringizni duoga ochingu, farzandlarni, nabiralarni, qolaversa sizni yo'qlab kelgan barcha mehmonlaringizni chiroyli duo qilib qo'yasiz. Farzandlarni chiroyli duo qilib qo'yasizlar. Sir bo'lmasa, birinchi tabrikni kimdan oldingiz? Qarashingizdan sizning, demak, umr yo'ldoshingizdan oldingiz. Bir necha yil bir yostiqqa bosh qo'yib, g'amu tashvishlarni, hayot mushkullarini birga yenggan umr yo'ldoshingizdan tabrik oldingiz. Keling, bugun biz ham avvalo sizga atalgan tabrikni Bashorat xondan tinglash niyatidamiz. Assalomu alaykum. Yaqin kelgan mehmonlar, xush kelibsizlar mana xonadonimizga. Avvalambor xo'jayinim, baxtli bo'lsinlar. O'sha qarsi balalarimizni ko'raylik, ko'rashib. Kelinlar, nomlarim, qullarim, so'rsin. Safarda yurgan ballarimiz, so'rsin. Umur uzak olsun, sabahlarımdan işler gerbaç geçsin. Günlerimden umur uzak olsun, aşklar olsun. Yine bir bora, şükranelik kullarız mübarek olsun. Bugün farzandlaringizni qalbida ham sizlarga atalgan chiroyli tabriklar ilm bo'lib, kelinlaringizni yonlaringizga taklif qilamiz u bugun sizga atalgan chiroyli tabriklarni tinglaymiz. Marhamat Shohruxjon, Farruxjon, Ilhomjon kelasizlar. Ayniqsa o'g'lonlar
gapul gashakda bo'lasiz. To'y hashamda bo'lasiz, kech kelasiz. Bor bo'dingizni qo'llarga tutadigan vafodor yorlaringiz ham noz uyquda bo'ladi. Faqat otangiz, onangiz sizni bedor bo'lib kutib turadi. Eshikdan kirasiz, uxlayversanglar bo'lmaydimi, men sizlarga yosh bolamanmi deysiz. O'zlaringiz katta bo'lib qolibsizlar-u. Otangizni, onangizni bir qarich kichraytirib qo'yganingizni bilmay qolibsiz. Farzandlaringizni bir joyi og'risa, bormagan shifoxonangiz, uchramagan shifokoringiz qolmaydi. Lekin dardini ichiga yutib turgan otangiz, onangiz hech qachon sizga dardlarini bildirmaydi. Keling, bugun sizda shunday imkoniyat bor. Bugun sizlarni ota-onalaringizga aytadigan tilaklaringiz, kerak bo'lsa so'raydigan uzrlaringiz bor. Men Bahorani Shohruxjon bilan birgalikda chiroyli tabriklarni barcha aka-ukalar nomidan, kelinlar nomidan tabriklarni tinglash istagidaman. Marhamat. Assalomu alaykum mehmonlar, xush kelibsizlar. Ana, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Dunyo turguncha turing, baxtimizga sog' bo'ling. Ayam bilan qo'sha qaring. Bachalan to'yida ham shuni turish nasib etsin. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan qarindosh mehmonjonlar. Xush kelibsizlar hammalaringiz. Bugun mana dadajonimning tug'ilgan kunlari, dadajon tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Yuzlarga, minglarga kiring. Onajonim bilan qo'sha qaring. Safarda yurgan akajonlarim nomidan chin qalbimizdan tabriklayman. Doimo baxtimizga sog' salomat bo'lib, onajonim bilan qo'sha qaring. Bizani baxtimizga doimo sog' salomat yuring. Bitta qasid olib qo'yamiz farzandlarni chiroyli tabriklari uchun. Bugun sizlarga guldastalar sovg'a qildik. Allohning eng buyuk ne'matlarini allaqachon farzandlaringiz Qur'oni Karimlarni taqdim etib qo'ydilar. Bugun padari bizning quvonlariga deya avtomobil sovg'a qilyaptilar sizlarga qarsaklaringiz ostida. Marhamat, avtomobil kalitini topshirishlariga ijozat beramiz. Avtomobilga bashoratxonni yoningizga o'tkazasiz. Marhamat. Olqishlarimiz eshitilmayapti. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Ana endi bashoratxonni yoningizga olib, nabiralarni solib, sayr va sayohatga chiqasizlar. Kelinglar, bayram-bayramga o'xshasin. Hamdil akamizni olamiz, bashoratxonni olamiz. Barcha farzandlar, yordiz, qonli qarindoshlar bilan birgalikda barchangizni chiroyli davra raqslariga taklif qilib qolamiz. Marhabo azizlar. Man, you're just a man. I'm a man, I'm a man.
Thank you.
Barcha mehmonlarimizga, mezbonlarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Yoningda otang bo'lsa, diydori g'animatdir. Solgan nazari bilan guftori g'animatdir. Bosgan izini makka tuprog'i bilan teng bil. Salgan nazari bilan guftori g'animatdir. Har bir so'zida yuz takror etsa, ey ranjima o'g'lon. Salgan nazari bilan takrori g'animatdir. Sen otasi yo'qlardan bir surgin ota qadrin derlarki, endi bizga mazarı ganimettir. Özlerim, otalarımızı, anılarımızı varlarda kadırlar yeteylik. Hamdileke, farzatlarınızı tufalarda kursak mısınız? Hamişe kursan bulup yürüyün. Vataniden, otanızdan, ailesden keçip misafirde yürgen misafirlerimizin hem Allah öz panahı da ısırsın. Öle giyem, çuvali sabır kanaat Çidan bardoshdilar. Yaqin kunlarda shirin diydor istab qolamiz. Nasib etsin, Masariddin jon kelganlarida chiroyli to'ylarni boshlab, to'ylarda bosh bo'lib yurishlik sizlarga nasib aylasin. Kim bobojonni yaxshi ko'radi? Shukrona xon. Shukrona, bobojonni yaxshi ko'rasizmi? Bobojon sizni yaxshi ko'raman. Qarsay chop qo'yilik. Ana shu yigitlarimiz ham yaxshi ko'rishganlarga kuyov bo'lgan kuni ham chiroyli duolar qilishlik bobolarga, buvilarga nasib aylasin. Azizlarim, bugungi chiroyli tadbirlaringizni marhamat. Tabii ki hemen babasını izleyin, onun bilen kuşakları. Bizden baktığınızda sağ olun. Onun bilen baktığınızda sağ olun. Bitti otuz koyasını babacanı. Bugünkü çıraylı tedbirlerizi, üç günden sonra ikra kitoblar do'koni deb yozasiz, tomosha qilasiz. Har biringizni xonadoningizga ana shunday yaxshi kunlar qadar sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Omonat dunyo.
piyoda aman bulilazda. Çuvali kafa sesiyelere taklif kurabiz. Merhaba. Kafaları sütü alası yolladı. Maşallah, maşallah.